Kechasi bering. Peshona turim teri, mana bu peshonada ishlasa, peshonasi terlab, badani ho'l bo'ladi. Ana shu peshona terisi qurimay turib berish kerak. Peshona terisi qurimay, ustani ishlatib bermasangiz, u siz zulm qildingiz. Siz zolimsiz, usta mazlum bo'ladi. Usta agar ya shu buyurib nasib qilmasin, shu uy deb chiqib ketsa, agar Xudo saqlasin. Mazlumni duosi behijob, beparda, beto'siq Xudoni huzurida maqbul, eshitib olaylik. Mazlum, u bitta usta emas, kim bo'lsa ham mazlum nomi borki, qarz olib bermaysin vaqtida, u ham mazlum, haqdor mazlum bo'ladi. Yo siz ozgina kuchingiz bor, zalga chiqib qo'ygansiz, bitta bechorani urdingiz, nohaq urdingiz, bir shapaloq urdingiz. U mazlum. Agar duo qilsa, duoibat qilib yuboradigan bo'lsa, duosi Xudo saqlasin ijobat bo'lib.